Milli tiklanishdan milli yuksalish sari degan da'vatkor g'oya hayotimizga tobora chuqur kirib bormoqda. Biz ayni shu asosda xalqimiz hayotini tubdan yaxshilash, inson huquq va erkinliklari, qonun ustuvorligi va ijtimoiy adolatni ta'minlash, innovatsion taraqqiyot borasida muhim qadamlarni qo'ymoqdamiz. Davlatimiz rahbarining tantanali marosimda bildirgan istiqlol davri bilan bog'liq bunday fikrlari yurtdoshlarimiz qalbida ham o'z ifodasini topdi. Davlatimiz rahbari bugün O'zbekiston Respublikasi mustaqilligining 29 yilligiga bag'ishlangan tantanali yig'ilishda so'zlagan nutqlarida bugün O'zbekistonda 3-chi Renessans davri boshlanyapti degan iborani ishlatdilar. Şu iboranın nima uchun ishlatilganligiga e'tibor berdim. Renessans nima? Renessans bu Fransuz tilida, Italyan tilida va Latin tilida qayta uyg'onish degan ma'noni beradi. Qaytadan tug'ilish degan ma'noni beradi. Bu hozir bonus ma'nosiga qaraydigan bo'lsak, masalan, Yevropadagi Renessans davri butun Yevropani va butun dunyoga ta'sir qilgan, dunyodagi jarayonlarni o'zgartirib yuborgan bir davr bo'lgan edi. O'shaning uchun Renessans davri ko'p eslanadi, ko'p tilga olinadi. Endi O'zbekistonda ro'y berayotgan jarayonlarda mana shu 3-chi Renessans davrining boshlanishi deyishi to'la o'zini mana shu ma'nolarda e'tirof qiladi. O'zbekistonda hamma sohalarda yangilanish bo'ldi. Hamma sohalarda nafaqat yangilanish, qaytadan tug'ilish bo'ldi. Masalan, davlat xizmatlari sohasining o'zi, xalqqa, kishilarga yaratib berilgan yangiliklarning o'zi, ta'lim tizimidagi, insonlarga munosabatdagi, ilm-fanga bo'lgan munosabat, adabiyotga bo'lgan munosabat, xalqaro maydondagi O'zbekiston Respublikasining o'rniga bo'lgan munosabat va turli tuman hozir buni sanab sanog'iga yeta olmaymiz. Yaqindagina bular yetti uxlab tushimizga kirmas edi. Dunyoning rivojlangan mamlakatlarida shunga o'xshagan yangiliklar bo'lib qoldi desak, ba'zan havas bilan, balki qachonlardir bu O'zbekistonga bular ham yetib kelar degan fikrlar uyg'onardi. Atiga 3 yil mobaynida shuncha katta o'zgarish, shuncha keng ko'lamli o'zgarish sodir bo'ldi. İlimge, fange e'tibor berilishi bu degan söz kelajakka e'tibor berildi degan söz. Çünkü ilim fansız taraqqiyotning o'zi bo'lmaydi. Hech qanaqa mamlakat ilimsiz, ta'limsiz rivojlanishi mumkin emas. Raqobatga kirishishi mumkin emas. Biz juda ham xursandmizki, bizning mamlakatimizda ilimga yoshlikdan e'tibor berilishi boshlandi, ya'ni maktabgacha ta'lim vazirligi alohida tuzildi. Bunga katta e'tibor berildi. Undan keyingi maktab ta'lim bo'yicha ham alohida konsepsiya qabul qilindi. Oliy ta'lim bo'yicha ham konsepsiya qabul qilindiki, bularning hammasi bizlarning kelajagimizga, yoshlarimizga bo'lgan e'tibordir. Shuning uchun bugun biz bundan xursand bo'lib, ayniqsa o'qituvchilarning oxirgi paytlarda mana shu oxirgi 2 yil, 3 yilda juda katta e'tibor berildi. Oyliklari oshirildi. Nafaqat oylik oshirildi, bu moddiy tomondan rag'batlantirish. Oliy ta'limda-ku 3,5 barobar oliy ta'lim o'qituvchilari, professor o'qituvchilarning oyligi 3,5-4 barobargacha oshdi. Bundan tashqari, fan nomzodi bo'lsa yoki fan nomzodiga 30%, fan doktoriga 60%gacha byudjetdan demak qo'shimcha haq tayinlandi. Bularning hammasi ilmni rag'batlantirishga qaratilgandir. Agar biz ilmga zo'r bo'lsak, har qanaqa raqobatda yengib chiqamiz. Bizdan ham Nobel mukofotlari laureati chiqadi dedilar. Bu darhaqiqat to'g'ri gap, chunki bizning negizimiz bor, ildizimiz bor. Davlatimiz rahbari so'zlagan nutqlarida yoshlarga berilayotgan e'tibor to'g'risida alohida to'xtalib o'tdilar. Ya'ni yurtimizda bu yil 44 ta yangi oliy o'quv yurti joriy etildi. Jami oliy o'quv yurtlarining soni 120 bittaga yetdi. Oliy o'quv yurtlariga hujjat topshirgan yoshlarning qamrovi 1,5 milliondan oshdi. Buni biz foiz hisobida oladigan bo'lsak, 9%dan 25%ga ko'tarildi. Qizlarimizga bo'lgan alohida e'tibor ta'kidlab o'tildi. Uzoq chekka qishloqlardagi iqtidorli qizlarimizga 940 ta grant yo'nalishi asosida kvotalar ajratildi. Hozirgi zamonaviy texnologiyalar bilan ishlash talab qilinayotgan zamonda, raqobat maydonida innovatsion texnologiyalar kirib kelayotgan bir paytda ilmsiz, bilimsiz yoshlarning bu murakkab texnologiyalar oldida o'tira olmasligi bu aniq. Davlat xizmatlari agentligi ilgari bor yo'g'i 38 ta xizmatni amalga oshirardi. Hozir esa bu xizmat turlari 144 taga yetdi. Rivojlangan innovatsion majmualar barpo etildi. Odamlar ilgari o'zlari yurib ishlarini bitirgan bo'lsa, hozir o'zlari emas, hujjatlar harakatlanyapti. O'tirgan joylardan turib muammolarini hech qanday to'siqlarsiz amalga oshirish imkoniyati
paydo bo'lyapti. Bu albatta mustaqillikning oxirgi 3 yilligida bo'lgan o'zgarishlar samarasi, yangi O'zbekistonning bunyod etilayotganidan dalolat. Muhtaram yurtboshimizning ma'ruzalari bir quvonchli xabar, menimcha bu juda ham xalqni quvontiradi. Mana shu yangi o'quv yilidan boshlab ta'lim darslari, ya'ni ta'lim darslariga qo'shib tarbiya darslarining o'qitilishi bu yillar davomida xalqimiz kutgan edi. Shu tarbiyada afsuski bugun kunda globallashuv jarayoni farzandlarimizning biz nafaqat ta'limiga, agar tarbiyasiga ham chuqur e'tibor qaratsak, haqiqiy Ibn Sinolar, Beruniylar, Al-Buxoriylar, Xorazmiylar chiqishi haqida ham aytib o'tildi. Albatta, mana shu amalga oshiradigan ta'limdagi islohotlarimiz, tarbiya darslarining o'tkazilishi bu albatta mana shunday niyatlarimizni amalga oshirishimizga zamin bo'lib xizmat qiladi. Chunki bizning tariximiz juda ham buyuk. Xalqimizning ajdodlari juda ham buyuk insonlar. Mana shu buyuk insonlarimiz haqida ham bugungi ma'ruzada alohida qayd etilganligi, o'ylaymanki, xalqimizni yanada o'zining tarixiga, qadriyatlariga bo'lgan ishonchini yanada ham oshiradi va xalqni yanada birlashtiradi.